Spalin'in ko'rinishini ko'ring. Bu haqiqiy san'at asari. Ya'ni bunday qarasangiz, bu realniga o'xshamaydi, xuddi Photoshop'da ishlanayotganga o'xshaydi, lekin bu haqiqatdan ham realni ko'rinish, ideal qilingan. Bu yerda sharsharasi ham bor, ishlatib qo'ymadim hozir. Bu basseyn hovlini ko'rinishini qarang, chiroyli gullar qilib qo'yilgan. Bo'lsa mana xonadonga kirdik, ikkita qanotli darvoza, o'rtada eshik. Avtomat tarzda ochiladigan moslamalar qilingan. 3 ta mashinaga joy bor. Krossover, katta mashina bo'lsa 2 ta mashina yonida joylarimiz qoladi. Hovlini ko'ramiz, bu asosiy eshik. Yura keyin kiramiz. Mana bu joydan biz podvalga tushib ketamiz. Mana. Yashil maydon. Zo'r, zo'r, zo'rdan zo'r basseyn i tashqaridagi hojatxona. Fenlargacha qo'yib qo'yilgan. Zo'rmi? Konkretni bassin dedimi? Dahshati. Yozgi oshxona. Yozgi oshxona yonidan terrasaga. I uyda asosiy oshxonaga ham o'tib ketsak bo'larkan. Demak, uyni ichini ko'ramizmi? Birgalikda like bosamiz, kommentlarni banglatamiz. Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Visokovoltiy yoki Nalogiy ko'chasida yoki Mudofaa vazirligini oldida orientirlarimiz. 3,5 sotuvli Hightech uyimizni sotuvda. Bismillahir rahmonir rahim. Uyimizga kirib oldik do'stlar. Kirish eshigimizni kirganimiz o'ng qo'lda polkalar va shkaflar o'rnatib qo'yilgan. Chap qo'lda esa ko'zgu va mana bunaqa chiroyli podjestnoy tortmalar o'rnatib qo'yilgan. O'ng qo'limizdagi bu zal, zalni ko'rishingiz mumkin. Zalimiz juda ham katta qilingan. Televizor uchun alohida pastansa, ya'ni joy qilingan, bu yerda o'zini pastavkasi, o'zini polkalari va qo'shimcha shkaflarni o'rnatib qo'ygan. Bu derazamizni panoramani ko'rishda, mana bu deraza bu ko'chaga qaragan bo'ladi. Manzilimiz qaytarib o'taman, Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani, Nalogiy yoki Mudofaa vazirligi Visokovoltiy ro'parasida tushunsak bo'ladi. Juda ham zo'r mahalla, men bu mahallani juda ham sevaman. Yaxshi ko'raman. Ushbu mahallada deyarli umrimiz o'tgan. Xo'p. Bu birinchi spalni otalar uchun mo'ljallangan, ya'ni birinchi qavatdagi birinchi spalimiz. Yuqorida ham bir nechta spalnlar sizni kutib turibdi. Bu yerda dush kabina qilingan, vabshe dizayni gap yo'q do'stlar. E'tiborli jihatini aytaymi? Ushbu xonadon egalari fen ham qo'yib ketgan, ya'ni siz fen qidirib yurmaysiz. Kelasiz, mebellaringiz, qisman mebellar olib kelasiz va xonadonda yashasangiz bo'ladi. Vabshe cho'tki qilingan. Birinchi qavatga kirganimiz o'ng qo'lda zal, keyin spalni bo'lyapti. I to'g'rida bitta alohida, ya'ni unitaz hojatxona qilib qo'yilgan. Podvesni unitazlar juda ham zo'r pollarni archi o'rni bo'ladi. I mana bu joyli ko'zguni qo'yib qo'yilgan, patronlarga ham gap yo'q. Kafelar ideal kafelar tanlangan. Mana bu kartinaga vabshe gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Birinchi qavatdagi bu oshxonamizni, ya'ni uy ichidagi oshxonamiz kengligini ko'rsangiz, vabshe gap yo'q. Men to'shni ayta olaman, 20 kvadratdan oshiqroq bo'lsa kerak, kuxnyamiz o'zini joyi. Xaladingiz uchun joy, mikrovolnovka, elektr plitka i moyka yo'da. Nima deydi? Gaz plita i o'zini kuxning mebellari, vabshe sifatli mebellar. I yana bir yashil xonamiz bu ayollar uchun idishtoq yoki fasoda qo'ygan joyimiz. Mana bu polkalar. Ushbu joyda ham atapleniya tizimi o'tkazilgan. Ya'ni холодный комната emas, обычный bir yashil xonamiz. Bu yerdan biz hovlidan aylanib kelib kirsak bo'ladi. Bu tashqarida o'zini alohida yozgi oshxonamiz bor. Zinalarga e'tibor bering, yong'oq daraxtidan qilingan, parki uslubida ishlangan. Vabshe zo'r. I mana bu zinada zaklyonni oyna qo'yilgan. Bu sifatli, juda ham mustahkam oyna. Bu juda ham ko'p yillar xizmat qiladi. Artish ham udobni va sirasi kirdi ko'rsatadi. Bemalol uyingizni qaysi holatdagi xushbo'ynadan ham bilib olsak bo'ladi. Dizaynga vabshe gap yo'q, yana
zo'r qilib qo'yilgan. Demak, biz ikkinchi qavatga ko'tarildik. Bu yerda terrasa, birinchi, ikkinchi, uchinchi spalimiz bor. Asosiy katta spalini ko'rsata qolay, vabshe zo'r. Va spalini ko'rishini ko'ring. Bu haqiqiy san'at asari. Ya'ni bunday qarasangiz, bu realniga o'xshamaydi, xuddi Photoshop ishlanayotganga o'xshaydi, lekin bu haqiqatdan ham realni ko'rinish, ideal qilingan. Ko'ring. Kartinkalarga ham gap yo'q. Outfit konteyneri panoramik ko'rinishdagi derazrami, bu yoqda biza basseyni ko'rishimiz ham mumkin. Ayollar sevadigan joyimizda. Ayollarni alohida bir garderobi bo'lmasa bo'lmaydi. Bu mana shu ayollar uchun o'ylangan garderoblardan bittasi. Vabshe zo'r. Mana. Ko'zgu ham boshi polgacha. İdeali odamlar hali bu xonada kelib yaşamadı. Vabshe zo'r vanna, qimmat vanna qo'yilgan, e'tibor bering. Suv shilkalari ham tillarda rangida. Yuvinish jumlaylari ham. Podveskalarimiz hammasi zo'r. Bu yerda ham o'zini alohida fenlari o'rnatib qo'yilgan, vabshe zo'r. Gap yo'q. Endi bu xonani ruchkalari ham tillardan ekan do'stlar. Umumiy aytganda hamma xonamiz ham tillodan ekan. Agar yani tilla bo'lganda xonadon 5 yilni qimmat bo'lib ketardi. Gap yo'q do'stlar. Bu как будто Photoshop'da qilingan dizayn, kompyuterda qilingan suratga o'xshaydi, lekin bu realni shunaqa. Realni shunaqangi chiroyli joy. Eshiklari ham sifatiga gap yo'q, ochilib yopilishi ham. Bu ham o'ziga yarasha bitta chiroyli xonamizni, ya spalimizni bor bering. O'zini alohida garderobni shkaflari bor. Ochasiz biz yonamiz. Bu yoqda ikkinchi eshigimiz orqali biz kirsak, garderobni ichiga kirib ketamiz. Tepaxona yo'qda. Bu yoqda ham yana polkali joyimiz bor. Endi do'stlar, mana bu joyda yana bitta общий санузел, санузелga qarang. Oynagini ko'ring buni. İkkita unvonni qo'yilgan dush. Zo'r dushimiz bor. Подвесной унитаз, tilla rangdagi сушилка. Endi eng yoqqan tarafini aytaymi? Mana bu terrasa. Bugun havo bulutli. Mana bu sakabotnini shu nimalari. Nima deydi? Bashnasi deydimi? Bu yerda sharsharasi ham bor, endi ishlatib qo'ymadim hozir. Basseyn hovlini ko'rishini qarang, chiroyli gullar qilib qo'yilgan. Avtomashina kiradigan joyimiz bor. Yuqorida adashmasam bu quyosh panellari, ya'ni nima deydi, to'kam o'zimizdan chiqqan shekilli manimcha. Zo'r. Endi uyda yuragini ko'rsataman sizlarga. Uyimizda yuragi bor. Bitta like bosib qo'yamiz. Kommentariyada fikrimiz qoldiramiz. Narxiga arziydimi? Narxini bilmayman to'g'risi. Narxini yozib qoldiraman. Ekranda ko'rib tursa shu narxi. Lekin juda ham qimmat materiallar ishlatilgan. Gap yo'q. Dizayni yorib tashlagan. Ushbu joyda bu ham uyni yuragi hisoblanadi. Bu yerda internet provayder, shu kamera, boshqa nimalar shu yerdan o'tkazilgan bo'lar ekan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tyapman. Bu yerda yana bitta bolalar o'ynaydigan xona qilib qo'ysak bo'ladi. Gap yo'q, do'stlar. Portishka ham qo'yib ketilgan havo aylanish uchun. Ushbu xona endi bitta
pastagi bir gardirob edi. Ayollarga yoqadi-yu. Zor mu? Bu ise uyda yüreği hesaplanadı. Bu adı koşumcu polkalar bölgen, turbalarını hemen kara rengi boyayıp turbalar koşken, uyunun hakiki yüreği. İtibar bilir, sanat asarı başlığı. Ne dedi? Katyonlu Xona'ya kırgandı, nazı kılamandı. Malum koruyun. Bu hakiki sanat asar. Boller, neç üstelik bilmem onu. İyi, işte katyol, gök kontrolü katyol. Bu 800 kvadrat. Yani yeterken 400 kvadratı kare yani ki. Madeni kare. Karşı datçıkları var. Yani bunu kesici çöntürüp yarışadım. Ben üçerlik çünmeyme bu güdeyem umni teknoloji hesaplanadı. Kutlantım Kutnarsan'ın konudan ki genizliğinde üyeye gelip çöntürüp yarışadı. Bir adı bize havluya çık bir şey buladı. Yani cevabımıza bak. Halodlu komünite kısa buladı. Eşki bulup. İyi bu aşkolan tagi. Yani kuknamız tagi var mı? Şimdi yazgı aşkolan tagi kırp bitti yapmadıkça. E'tibor bering, chiroyli qilib qo'yilgan. Bir keraksiz narsani qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Bu basseyni filtri ham shu yerda turibdi. Ballon, ballon, kulish, mulish, shunga o'xshagan narsalar shu yerda qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Отопление ham qo'yilgan. Do'stlar, endi xonadonimiz mana shu idealni ko'rinishdagi xonadonni sotuvdi. Agar ma'qul kelsa, uy egalariga kelib, gaplashib, savdolashib olsangiz bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul keladi. Nima ham derdik, hammaga shunaqa chiroyli uylar nasib qilsin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ikki oldida ko'rishcha, xayr do'stlar.